Ovozini qaranglar buni. Nima deb o'ylaysizlar? To'g'ri sinarmikan yo qiyshuv sinarmikan? Qani ketdi. Hop. Opa! Qani, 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 nari yoq. Nechi? O'rtoqlar, 3 metrli keramik granitni qanaqa kafelnikilarga yopishtirish o'ylayotgan bo'lsanglar, videoni oxirigacha ko'ringlar, men sizlarga ko'rsatib beraman hozir. Bunaqa katta kafellarni hamma kafelnikilarga ham ishonmavermaydi. Baquvvat, zabardast kelarga ishonish kerak bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Balonlarni hidi kelyapti. Kafelni kleyni klassiga ahamiyat beringlar. C2T S1 5 metr kvadratgacha, ya'ni mana shunaqa katta keramik granitlarni yopishtirish uchun mo'ljallangan kafelni kley. Qani, ketdik, boshladik. O't buni suvog'iganday qiyotibdilar-yu. Kafelni kleyni obunachilarga maslahat berasizmi? Ha, maslahat beraman, eng yaxshi kley shu. Da. Atlas. Ishlatinglar.